Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun navbatdagi ishimizni tugatdik. Ikkinchi etajga lestnitsa qildik, barer undan tashqari so'rtagan qildik. Ko'rib o'zingizlar baho berishingiz mumkin. Kimdan-kim shunaqa ish qilmoqchi bo'lsa, bemalol ekranda ko'rinib turgan raqamlarga telefon qilaverasizlar. Ishxonamiz Andijon viloyati Asaka tumanida. Bundan tashqari darvozalar ham qilamiz. Bemalol zakaz beraverasizlar telefon qilib. Telegram, WhatsApp, Imo bor.